Narxini gapiring aka. Qo'ymoq to'g'ri shu qo'y. Ammo puli yangi yilda alimaq. Endi qo'ydi maqtaganingizni aka, qo'ylaringiz oyoq qo'l cho'zib, rasa boqadingiz aka, lekin hurmatini qo'y. Erta semiz demayman aka. Ichida o bitta o'n semiz ekan vaqtda. Uni mana uni qo'y. Oxirida ketayotgan 15 metrdan olyapsizmi? Olaveraman. Borini ko'rsating. Gapiring qani. Bo'ldi. Mana shu. Kontrakt naq aytaman hali. Mana shu. Chap tarafda birinchi mashina bo'ladi-da, mana televizor bor, yangilik qilib beraman. Mana shu 45 kilogacha kerak mana shu. Bo'ldi gapiring. Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y chiqarish ishqibozlari. Mana bugun hafta kuniga Düşenbe 23. Oktyabr 2023 yıl biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ten aldığımızda gelip bugünkü videosu yomkamızda Kırgızistan'dan kegen sonu ne kadar köp bas bu yengil hamyon bop 14 boş kuzularımız satılar da gelip kimler izleme bana otkazıp 2 gün aldım 100 de koyu çıkarken Üsman Bey'e gelmemizi hanım hanım Üsman Bey'e çarçama yapsın Üzümsek'e iş böyle etmek ki Yasalak O'tgan safar parpiyalar tugadi, mana oz qoldi aka. Bu safar oz chiqaryapsiz. Biz nechta 14 ta dedizmi? Ha? 14 ta bilasan, ha? 15 ta, 15. 15 ta? Ha, 15. Soni 15 bosh akalar. Mashinalar ostida chiroyli qilib, syomka qilib, yoritib berishga harakat qilamiz. Bu safar narxlar bomba qilamiz, deyaptilar. Narx tashib. Sizga doim aytdim. Bunaqa narx bo'lmagan, narxni yengillatamiz, deyaptilar. Kelam, qo'ylar qaranglar, mana. Qo'zilarda. Bu da güzeller ki ya gel içide bunu sarıla karıyla 5 de sarı kadar var ya 2 3 4 5 de karıyla 5'i uyan tanığa ya 10 da kara 5'i uyan tanığa ya 10 da karası var ha 15 de koydu sana gel 2 de ona küçük nesden var ya Ana maş bitti kiçik nesi bile ama bitti kiçik nesi gel. Video da etli tutku deli. Ay köp koyu bas bunu sonra ağza gel. Ali. Köp koyu deli. Mehdat yok bugün başkası yok bugün dünya. Ali optimal en iyi. Kelamız gel. Qulayroq bo'ladi mana bir qo'ray ekan. Hammasi bitta yurganmi terib olinganmi? Bir turgan. Hammasi bir turgan ha? Qulog'lari butun. Qulog'i butun. Qulog'lari ham butun ekan, hurmatli obunachilar. Qulog'lari butun. Xo'p, aka bu 14 tani soni olsangan bitta joyga olsa dastlabki qancha saqlaymiz? Vodiy toshingga chiqib beramiz. O'zingizlar qaraysiz, keling. Toshkentga chiqib beramiz. Ha, Toshkentga. Toshkentgacha yetkazib beriladi. Xo'p, aka buni bitta ikkita oladiganlar dastlabki xatga so'radi. Diktaga so'rab o'tkazing deyapti. Haqiqatmi? Toshkentga. Toshkentga qaraysiz? Toshkentga. Bu yerda ko'rishdim. Qani ushlab ko'rsatinchi aka. Mana. Kelaman qo'zini qaraydim. Yishan zo'rangancha kelay qo'zilarda qonni millar chiqibdi. Mana. Qani quloqlari ham. Allah'ım. Ne yapın kulağı? Ha, bununki yapın bütün o. Çok yapın bütün. Kobra kellerler. Kobra kellerler. Şey, kobra. Ay canım var. Maşallah bu 75 çıkardı mı? 75 benim var. 75 çıkardı. Sonra şimdi bunu aki narhanı yapılaşıyor aki. Koyuladı bana abunacılarımız kördü. Kulağını hani ileri. Gel bak otayın. Aynen şu en serin cahişi et. En serin cahişi et aki. Narhanı yapın aki. Qo'ymoq to'g'ri shu qo'y. Ammo puli yangi yilda alimaq. Endi qo'ydi maqtaganingizni aka, qo'ylaringiz oyoq qo'l cho'zib, rasa boqadingiz aka, lekin hurmatini qo'y. Erta semiz demayman aka. Ichida o bitta o'n semiz ekan vaqtda. Uni mana uni qo'y. Mana hurmatli obunachilar, shu oxirida ketayotgan semiz 15 metrdan olyapsizmi? Olaveraman. Borini ko'rsating, qo'ydi. Gapiring qani. Bo'ldi. Mana shu. Kontrakt naq aytaman hali. Mana shu. Chap tarafda birinchi mashina bo'ladi-da, mana televizor bor, yangilik qilib beraman. Mana shu 45 kilogacha kerak mana shu. Bo'ldi gapiring. Vali 1 million 900 mingdan aka. 2 million 21 50 100 ming o'tib beraman deb hali ko'p gapdi. Toshkentga zarchavchasini qilib beramiz. O'laveradi aka, talashgan holat aytmadim o'zidan. Mana shu 10 ta 15 ta qo'y chiqarish, arzon chiqadi. Tez sotib 500 ming chiqozman aka, 19 dan seriyozni berasizmi bo'ladi? 900 ming vodiy Toshkentga zarchavchasiga. Bor berak. 1 million 900 ming sindan hurmatli obunachilar, o'pti masalan. 1 million 900 mingdan qilib beraman deyaptilar akalar. Narxi o'zimga yoqqani shu akalar mana 1 million 900 ming deb sizlarga tavsiya qilyapman. Narx hamyon bo'lib chiroyli bo'ldi akalar. Bo'yi 75 cm'dan. Hammasini bo'yi 75 dan 75 75 plus chiqaveradi. Ikkitasini bo'yi 70 ligi bor ekan akalar. Hisoblayib bemalol olib ustiga kelib ko'rish imkoniyati egasini. Ikkita maydasi bor. Ikkita yo'q, 3 ta qilib beraman. 1 million 750 mingdan. Vodiygacha dastlabki. O'sha 3 ta maydasini? 5 ta sarig'ini 21 dan qilib beraman. 5 ta sarig'ini 21 dan beraman. 5 ta qorasini chi? 5 ta qorasini 21 dan qilib beraman. Ya'ni optim boshqa
4'te 5 tane başka da. Optim boş 4'te 5 tane başka. Bol oradan. Hurmatli obunachilar, bu qo'ylar qatta turibdi deganlarga Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ning nolda turibdi, kelaman, sarg'a ham zo'ray. Bemalol shu ekranga nomer telefon qilib, aloqaga chiqib kelishlar mumkin, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi siymkalarimizda ko'rishguncha deb qolamiz, akalar. Qo'ylarlar aka, narx chiroyli bo'ldi. Aka, mabodo oldingizga kelib qo'lingiz issiq suvda qisib o'tib berasiz ozgina. Ha, o'zi 100.150 not berdim, o'zi qo'y 2000 oradan o'tib. Dastlabkasini qilib bering, to'g'rimi? O'zi dastlabkasini qilib beramiz. Sog' bo'linglar, akalar.